Oliy ma'lumot egasiman. Ota-onam oddiy odamlar bo'lsa ham bizlarni o'qitishdi. Oilamizda hamma 5 mahal namozini vaqtida o'qiydi. Shunga o'rganib odatlanganmiz. O'qishni bitiradigan yilim kelayotgan juda ko'p sovchilar orasidan dadam bilan harbiy xizmatdagi do'stining o'g'li bilan meni uchrashtirishdi. Yigit ham oliygohni bitirgan ekan. Lekin uning na ko'rinishi, na gap so'zlari menga yoqmadi. Ota-onamning so'zini qaytara olmadim. 6 oydan so'ng to'yim bo'ldi. Umuman boshqa muhitga tushib qolgandim. Oilamizdagilarning birortasi namoz o'qimas, roza tutmas edi. Albatta, bunday insonlarning gaplari ham yoqimsiz edi. Ular har bir erishgan narsalariga Allohning xohishi bilan emas, o'z kuchlari bilan erishganliklarini ro'kach qilaverar edilar. Kelin esa ular uchun yasama temir xizmatgordek gap edi. Turmush o'rtog'imning qaytib kelgan singlisi bilan yangi hayotni boshlab yubordim. To'ydan avvalgi va'dalar esa va'daligicha qolib ketdi. Men ishga tushib ketdim. Turmush o'rtog'im va mening oyligimni to'lig'icha kattalar sanab olishardi. Ishlab topganimni oilamiz kattalariga topshirardim. Bu orada bo'yimda bo'ldi. Homiladorlik men uchun juda og'ir kechdi. Hatto suv ichsam ham qayt qilib tashlar edim. Kuchim, quvvatim yetmasa ham amallab ishga borib kelardim. Nimadir yegim kelsa, erimga aytsam, avval dadamdan so'rang, kattalardan so'rang. Uyga yashirincha narsa olib kelmayman derdi. 1-2 marta aytgan narsalarimni olib keldi-yu, o'rtaga qo'ydi. Lekin men ishga ketgach o'zlari yeb olishibdi. Qish keldi. Qahraton sovuqda ham tindirishmasdi. Hovlilarni supurib, suv sepishim bilan yer muzlab qolardi. Lekin buni majburlab har kuni qildirishardi. Yetmaganiga ishdan kelishimga bir dunyo ish tayyor. Mening plastik kartam qaytib kelgan qaynisinglimda turardi. U ham homilador edi. Mening hisobimdagi pullarni u bemalol ishlatib, ko'ngli tusagan narsasini yeya olardi. Bizning uyda oziq-ovqatlar oshxonada emas, qaynonamning uyida turardi. Hamma narsani berkitib qo'yishardi. Bir kuni olma yegim keldi. Erimga olma yegim kelayotganini aytdim. Onasining xonasidan kirib olishim mumkinligini aytdi va singlisiga men uchun olma olib chiqib berishini so'radi. Singlisi qo'lida bitta irigan olma bilan chiqib kelganda chidolmay ilk bora erimga qattiq gapirdim. Lekin o'zimni aybdor qilib menga baqirdi va ovozimni o'chirib shukr qilib yurishimni ta'kidladi. Qaynisinglim farzandlik bo'ldi. Uning bolasi, shifoxona xarajatlari hammasiga mening hisobimdan ishlatildi. Men uchun tishimga qo'yishdan boshqa chora qolmagandek edi go'yo. Tug'di-yu, uning hamma ishi 2 barobar bo'lib menga qoldi. Ishdan kelishimga o'zining va bolasining kirlarini to'plab qo'yardi. Kechasi hamma dam olib uxlab yotganida men uning kirlarini qahraton qishda suv isitib yuvardim. Shu zayilda kunlar o'tdi. Mening oy kunim ham yaqin qolgandi. Men esa qornimdagi bolamni emas, uy ishlariga ulgurib gap eshitmaslikni o'ylardim. Ba'zan erimga shikoyat qilsam, burchingni bajaryapsan derdi. Oilasidagilar uydagi barcha ishlar kelinning burchi sanaladi. Kelin qilishga majbur deb miyasiga quyib kelishgan ekan. Erim meni xizmatkordek ko'rishi hammasidan o'tib tushardi. Uyimga bormoqchi bo'lsam, erimdan izn so'rayman. U izn bersa, qaynonam izn bermasdi. Qaynonam izn bersa, qaynotam. Tuqqunimcha qaynotamdan ko'nglim qolmaganda. Ularning xizmatini qilish burchim ekanligini bilib xizmat qilganman. Lekin farzandim dunyoga kelgach, tug'ruqxonada bo'lgan ishlardan keyin ulardan ham ko'nglim qoldi. Birinchi farzandim uchun kiydirishga biron yangi narsa olib kelmadilar. O'zlaridan emas, o'zimning ish haqqim olgan maoshimdan olib kelsalar bo'lar edi-ku. Hamshiralar, bolaga kiyim yo'qmi? Nega oldindan tayyorlab qo'ymagandingiz? Uyingizdagilar kelsa aytib yuboramiz deyishganda qo'rqib ketdim. Qaynonam hamshiralarga meni o'rgatdi deb o'ylashlari aniq edi. Yo'q, birozdan o'zimning oyim keladilar. Aytaman, olib keladilar dedim. Tashqaridan qaraganda hamma meni baxtiyor ko'rardi.
Hech qachon birovga nolib, uyimdagi gaplarni aytmaganman. Hamma menga havas bilan qarardi. Tug'ruqxonada 5 kun yotdim. Biron marta qaynonam kelmadi ham. Erim esa 2 marta xabar oldi. Shikoyat qilganimda esa ota-onam borib ko'rib kel deyishmasa qanday kelaman? Xijolat bo'laman derdi. Tug'ruqxona uyimga mashinada 5 daqiqalik yo'l edi. Uyimizda esa 2 ta mashina bor. Dori-darmon, kiyim-kechaklar kerakligini ota-onamga ayta olmasdim. Shuncha o'qitib, ulg'aytirishgani uchun uyalardim. Sir boy bermaslikka harakat qilardim. Ota-onam esa qaynona-qaynotamni o'zlaridek sodda, yaxshi odamlar deb bilib, ko'p narsaga e'tibor berishmasdi. Tug'ruqxonadan chiqqanimdan keyin ming'ir-sing'ir gaplar ko'payib ketdi. Erimning singlisi meni bolamni qaynonamdan qizg'anib, arazlagan edi. Shu bilan qaynonam bolamni qo'liga olmay qo'ydi. Yuziga boqmay qo'ydi. Qaynasinglim shunchalar erkatoy ediki, butun qilig'ini, butun bir oila ko'tarishi shart edi. Hatto dasturxonda o'tirarkan choyini quyib bera olmay qolsam, gina araz qilib olardi. Yetmaganiga qaynonam yoniga tushardi. Senga choy quyib beradigan odam qurib qolgan bo'lsa, mana men tirikman. Men quyib beraman. Piyolangni menga uzat derdi charsillab. Tug'ruqxonadan kelgan kunimni ertasiga qaynonam bomdoddan avval uyg'otib, turib ko'chalarni supuring. Chilla-pilla qilishingiz shart emas. Soppa sog'siz dedi. Shu bilan yana ishga tushib ketdim. Bolam kam uxlardi. Kechasi bilan uyqu yo'q. Kunduzi kun bo'yi hovli ishlari, qaynasinglimning va bolasining kirlari, ovqat, uy tozalash, o'zimning bolamning kir-chirlari bilan kunim tugar edi. Kechasi esa o'sha biroz dam olish yo'q. Ko'zlarim qizarib, ishib, madorim qurib, qo'llarim qaltiraydigan bo'lib qoldim. Ovqat suzib kelaman. O'tirishga qo'yishmaydi. Bo'ldi, boring, bolangizga qarang. Ushatilgan nongacha sanab qo'yishardi. Bemalol olib yeya olmayman. Ochlikdan sillam qurib qoldi. Qaynasinglimga esa qorni ochgan zahoti nonushta tayyorlab beraman va u xohlagan payt uyqudan turib chiqadi. Men esa bu ishlarning hisob-kitobini albatta qiyomatda so'rab olaman deb yozibdi singlimiz. Maktub mana shu yerga yetganda o'z nihoyasiga yetadi. Manba Zulfiya Mahmud kanalidan olindi.